Men bozorga ketyapman opamlar bilan. Yo'llar, mashina yo'l. Orqaxon. Maktab. Bozorga ham yetib keldik. Bozor. Hozir keyin bozordan sumka olib chiqdik. Qolgan mayda-chuydalar opamlar qo'lida. Yo'llar. Biz oziq-ovqat magaziniga keldik. Endi sabzi olyapmiz. Mana bizni ko'pchi bozor. Singillar bugun osh qilamizmi? Singillar, osh. Bozorimiz. Mana bizni bozorimiz. Endi biz bozordan chiqib ketyapmiz. Bir mashina olma. Bozordan chiqib ketyapmiz. Biz qaytyapmiz. Bu yerda o'pti magazinlar bor. Ham oziq-ovqat, hamma narsa sotadi, bolalarga o'yinchoq ham sotishadi. Ko'p magazinchilar shu yerdan olib ketishadi. Duo qilish yaxshi emas. Bizni Bag'dod bozorimiz arzon, yana shunga qaramasdan ko'pgina o'pti magazinlar bor. Mana yerda IT shaharcha bor. Bu yerda kimnidir tapochkalari ham oqib ketibdi.